Toshkent City'dagi qurilishlardan birida kuchli yong'in chiqdi. Ayni vaqtda atrof qora tutunga burkangan. Bu Toshkent City'dagi birinchi yong'in emas. Yong'inda jarohatlanganlar bo'lishi mumkin. Qalampir.uz muxbirining voqea joyidan xabar berishicha, hududga bir nechta tez tibbiy yordam avtomobillari yetib kelgan. Doimgidek, jurnalistlar voqea joyiga kiritilmagan. Toshkent City'dagi yana serioz yong'in bo'ldi. Akala mana CT'de yong'in bartaraf etildi. Yong'in emas, yong'incha. Endi vahima qiladigan joyi yo'q. 50 ta skori keldi, bittasi ham yong'inda bo'layotgan joyga bormadi. Hiltonda shepakalar adab chiqib ketishdi. Yaxshi, yaxshi. O'shish bor.